Shonli tariximiz guvohlik berib turibdiki. Jonajon yurtimiz azaldan mashhur allomalar, olim va fuzalolar diyori sanaladi. Zaminimizda tug'ilib voyaga yetgan buyuk mutafakkirlar jahon tamadduniga munosib hissa qo'shganlar. Ana shunday bobokalonlarimizdan biri 19-asrda Xiva xonligi tarixida o'chmas iz qoldirgan Muҳаммадризо Эрниёзбек o'g'li Огаҳийдир. Огаҳий hayot va faoliyatiga nazar tashlaydigan bo'lsak, avvalo u ushbu shaxs nomini tilga olishimiz bilanoq ko'z oldimizda mohir tarjimon, iste'dodli shoir va buyuk tarixchi gavdalanadi. Haqiqatan ham xuddi shunday. Огаҳий 19-asrda yashab ijod etgan xorazmlik mashhur olimlardan biri hisoblanadi. Огаҳийнинг таваллуд айёми haqida gapiradigan bo'lsak, Шир Муҳаммад Мунис o'zining asarida Огаҳийни 1809-yilda tug'ilganligi haqida ma'lumot keltirib o'tadi. Огаҳий keyingi bilimini maktabda va madrasada davom ettiradi. Chunonchi Огаҳий ham o'zining faoliyati haqida, ya'ni hayoti haqida o'zining Tavisul Oshiqin nomli devonida ma'lumot keltiradi. Огаҳийнинг ota-bobolari Хивада qadimdan davlat mansablarida, ya'ni Мироблик mansablarida bo'lib kelishgan va ushbu mansabni keyin o'zi ham o'z hayot yo'lida davom ettiradi. Огаҳийнинг bolalik va yoshlik yillari Қиёт qishlog'ida o'tgan va ulg'aygach Хивадаги madrasalardan birida tahsil olgan. Arab, fors, turkiy xalqlar adabiyoti, shuningdek klassik musiqa hamda tarix fanini qunt bilan o'rgangan. Shariatda uning tahallusi Огаҳий bo'lib, ogohman, sergakman degan ma'noni bildiradi. U hatto mohir xattot bo'lib, kufi va boshqa xatlarni ham yaxshi bilgan. Ikkinchi tarafdan esa aynan shu arab tilidan mudarrislar tomonidan dars berilgan yoki berilmaganligi haqida ma'lumotga ega emasmiz, chunki Огаҳий bu haqda aytmaydi. Har doim tarixiy asarlarda dasparvardai munis, ya'ni munisning shogirdi va qarindoshi edim degan so'zni ko'p takrorlagan, xoh u asarning debochasida bo'lsin, xoh kalafonida, ya'ni so'ngida bo'lsin. Shundan ham bilamizki, bu saroyda asosiy suyanchig'i munis bo'lgan bo'lsa, ikkinchi tarafdan uning asosiy xonlikdagi martabasini yuksalishiga Alloh Qulixonning o'rni Rahim Qulixonning ishonchi bo'lgan. Chunki Rahim Qulixon 1829-yilda Shir Muhammad Munis Xurosonga navbatdagi yurishda vabo kasali tufayli vafot etadi va Alloh Qulixon bundan qattiq qayg'uga tushadi va buyuradiki Munisning tanasini olib keltirib Xivada, ya'ni o'sha Qiyot qishlog'ida, ular asli Qiyot qishlog'li yuz dudmonidan deyiladi, ya'ni yuz urug'idan o'sha Shayx Mavlon bobo qabristoniga ko'miladi. Va shundan so'ng xonlar oldida juda jiddiy masala turgan edi. Ya'ni Qo'ng'irotlar sulolasining rasmiy tarix navisligini kim yozadi? Va talabgorlar ko'p bo'ladi. Buni Firdavsliq bor so'z boshida Огаҳийни o'zi ham qayd etib o'tadi. Ya'ni talabgor ko'p edi, lekin menga aynan shu lavozimni, ya'ni shu ishni buyurishiga ikkita sabab bor. Birinchidan shu Munisning jiyani ekanligim va ikkinchidan mening yonimni Rahim Qulixon oldi. Ya'ni Rahim Qulixon ishonch bildiradi va otasidan iltimos qiladi. Keling shu ishni Muҳаммадризо Огаҳий qilsin deb. Огаҳий bu paytda 20-21 yasharli yigit edi. Muҳаммадризо Огаҳий tarjimon sifatida ham jahon adabiyoti, madaniyatining nodir durdonalari sanalgan 20 ortiq asarlarni o'zbek tiliga o'g'irib, tarjimashunoslik maktabini yaratgan simolardan biri sanaladi. Огаҳийнинг ijodiyotiga nazar tashlaydigan bo'lsak, uning ijodini o'z navbatida ikki qismga ajratishimiz mumkin. Birinchisi Огаҳийнинг yozgan asarlari. Buni Огаҳийнинг devoni va tarixiy asarlarida ko'ramiz. Ikkinchisi esa Огаҳийнинг tarjimashunosligi. O'z navbatida Огаҳийнинг tarjimashunosligini ham ikkiga ajratishimiz mumkin. Ya'ni Огаҳий butun hayoti davomida ham badiiy asarlarni, ham tarixiy asarlarni tarjima qiladi. Огаҳий o'z davrining nihoyat darajada qobiliyatli tarjimashunosi bo'lgan. Chunonchi, buni o'zining tarjima qilgan
Muftoh ul Tolibin asari tarjimasida ham ko'rishimiz mumkin. Chunonchi ushbu tarjima so'ngida Ogaxiy shunday jumlalarni keltiradi. Ushbu asarni 44 kunda tarjima qilishga muvaffaq bo'ldim. E'tibor bering, yirik Muftoh ul Tolibin asarini muvaffaqiyatli tarzda 44 kun davomida tarjima qilish bu o'sha davr tarjima shunosligida eng yirik ishlardan biri hisoblanadi. Mana Ogaxiyning o'ziga xos ushbu sohada qobiliyatini namoyon qilishi. Ogaxiyning yuqorida aytganimizdek badiiy ijoddagi tarjimalarga ko'plab o'z davrida nihoyat darajada mashhur bo'lgan asarlarni misol keltirishimiz mumkin. Misol uchun Abdurahmon Jomining Yusuf va Zulayho asarini, Saddi Sheyroziyning Guliston asarini, Ozarbayjonlik mashhur shoir Nizomiy Ganjaviyning Haft avrang asarini yoki bo'lmasa bu davrda mashhur hisoblangan Hilolining shoh va gado asarlarini o'zbek tiliga tarjima qiladi. Bu asarlar bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abroyxon Beruniy nomidagi Sharshnoslik instituti qo'lyozmalar fondida saqlanib kelmoqda. Ya'ni Ogaxiy tarjimalari asosida. Bundan tashqari Ogaxiy tarixiy asarlarini ham o'zbek tiliga o'giradi va shu orqali o'z davrida yashab o'tgan insonlarga tarixning turli xil davrlarda bo'lgan voqealarni o'zbek tilida tanishish imkoniyatini keltirib chiqaradi. Ya'ni ularga mana shunday imkoniyatni hadiya qiladi. Keling uning tarixiy tarjimalariga ham murojaat qilib o'tsak. O'sha davrda nihoyat darajada mashhur bo'lgan Nasihatnoma asarini Ogaxiy o'zbek tiliga o'giradi. Nasihatnoma asariga o'zimiz nazar tashlaydigan bo'lsak, asar 44 bobdan iborat va to'liq nasihatnoma tariqasida, ya'ni turli xil pand nasihatlarni o'zida joylagan va o'z davri uchun nihoyat darajada qimmatli asar hisoblanadi. Yuqorida aytganimizdek, Ogaxiy shu asarni o'zbek tiliga tarjima qiladi. Bundan tashqari Ogaxiy o'zidan oldin bo'lib o'tgan voqealarni qamrab olgan. Ya'ni Eron shohi Nodir shohning 1736-yildan 1740-yilgacha amalga oshirgan Buxoro xonligi, Xiva xonligiga qilgan yurishlarni o'zida joy olgan 1747-yildagi voqealar ta'sif etilgan asarni ham, ya'ni Nodirnoma asarni ham o'z navbatida o'zbek tiliga tarjima qiladi. Ogaxiy Muhammadrizo Ogaxiyning bu tarjimasi ham tarix ilmida nihoyat darajada katta ahamiyat kasb etadi. Chunonchi ushbu asarning Ogaxiy tarjimasi bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Sharshnoslik instituti qo'lyozmalar fondida saqlanib kelmoqda. Ogaxiy Xiva xonlaridan Muhammad Rahimxon 1, Olla Quluxon, Rahim Quluxon, Muhammad Aminxon, Abdullaxon, Qutlug' Muratxon, Sayyid Muhammadxon, Muhammad Rahimxon 2 davrlarda yashab ijod qilgan. Ogaxiyning o'zbek tilida yozilgan Davis ul Oshqin, ya'ni Oshiqlar tumori devoni mavjud bo'lib, unda shoir yashagan muhitning amaldorlardan qattiq shikoyat qilib yozgan she'rlarga duch kelasiz. Shu bilan birga devonda hukmdorlarga aytilgan qasidalar ham bor. Ogaxiy nafaqat tarix sohasini mukammal bilgan tarixchi hisoblanadi. Tarjimashunos hisoblanadi. Balki Ogaxiy o'z davrida lirik she'riyatda ham o'z o'rnini topgan shoir hisoblanadi. Chunonchi Ogaxiy butun hayoti davomida yozgan she'rlarini 1855-dan 1865-yillar oralig'ida yagona devonga to'playdi va ushbu devonga Taviz al-Oshiqin nomini beradi. Ogaxiy tomonidan tuzilgan ushbu devon bugungi kunda Abroyxon Beruniy nomidagi Sharshnoslik instituti qo'lyozmalar fondida 2 nusxada va o'z navbatida Rossiya Fanlar Akademiyasi tarkibidagi Sharshnoslik instituti Sankt-Peterburg bo'limida 2 nusxada saqlanib kelmoqda. Ana shu nusxalarga nazar tashlaydigan bo'lsak, ushbu devon mukammal holdaligi va devon 3 qismdan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkindir. Ya'ni Ogaxiy xuddi oldin o'tgan buyuk shoirlar singari
o'z devonini tartiblar ekan. Devonining boshlang'ich qismini hamd va namd orqali boshlaydi. Keyingi o'sha qismida esa o'zining she'rlarini joylaydi va keyingi oxirgi qismlarda o'z navbatida devonida Xorazm tarixiga ham nazar tashlab o'tadi. Ya'ni Xorazmda hukmronlik qilgan xonlar, Xorazmdagi mashhur shaxslar, Xorazmda qurilgan obidalar haqida ma'lumot berib o'tadi. Bundan ko'rishimiz mumkinki, Ogaxey devoni nafaqat lirik she'rlardan iborat, balki o'z navbatida ushbu she'rlar orqali jamlangan tarixiy ma'lumotlardan ham iborat. Yana shuni alohida ta'kidlab o'tishimiz kerakki, Ogaxey devonining juda katta qismini lirik she'rlar tashkil qiladi. O'z navbatida bundan ko'rishimiz mumkinki, Ogaxey lirik she'rlar yozishini nihoyat darajada yaxshi ko'rgan. Yana bir jihatga alohida urg'u berib o'tamiz. Ogaxey butun hayotini Miroblik, katta hayotining katta qismini Miroblik lavozimida ishlab o'tkazgan bo'lsa, ana shu Miroblik lavozimida xalq bilan birga bo'ladi. Xalqning haqiqiy ahvolini o'z ko'zi bilan ko'radi va mana shu ko'rgan, bilganlarini, xalq dardini, xalqning tashvishini lirik she'rlarda jamlaydi va mana shu she'rlarni devonga kiritadi. Devonning ahamiyatli tomoni ham shundadir. Sababi ushbu devonda jo bo'lgan lirik she'rlarda Xorazmning Ogaxey davrida yashagan xalqining haqiqiy ahvolini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni xalqning dard-alamlarini o'zining lirik she'rlarida kuylaydi. Bu ham Ogaxey devonining nufuzini yanada oshiradi. Ogaxey tarixga oid asarlar yaratib, Munisning bu sohadagi an'analarini ham yanada yaxshi rivojlantirdi va yuksaklikka ko'tardi. Munis va Ogaxey hamkorlikda yozgan Firdavs ul Iqbol asari va o'zining Xorazm tarixiga oid 5 ta asari faqat o'zbek xalqining tarixini o'rganish jihatdan ahamiyatlidir. Muarrix sifatida Sher Muhammad Munisdan keyin Muhammadrizo Ogohiyni Qo'ng'irotlar sulolasini rasmiy tarix navisligini yozadigan ijodkor sifatida shu narsani alohida ta'kidlash kerakki, Ogohiy 8 ta xonni ko'rgan, 6 ta tarixiy asarni yozgan shaxs hisoblanadi. Bu xususiyat ham boshqa shaxslarda, ya'ni boshqa tarixiy shaxslarda kuzatmaymiz. Biz to'g'ri uni fenomenal qobiliyati nuqtai nazardan 19 ta asarni tarjima qilganini qayd etib o'tamiz, lekin muarrix sifatida, tarixchi sifatida ham 6 ta tarixiy asarni yozgan boshqa biror bir shaxsni misol tariqasida keltira olmaymiz. Bu alohida asarni nazarda tutmoqdamiz. Chunki Sharq musulmon navislik tarix Sharq tarix navisligida shu odat borki, ya'ni odam otadan tortib to o'sha xonni davrigacha tarix bitish urf hisoblangan. Shu jihatdan ham, ya'ni davriy jihatdan emas, lekin asarni yaxlitligi va har bitta xonga taqdim etilishi jihatdan ham Muhammadrizo Ogohiyga yetadigan biror bir allomani qayd eta olmaymiz. Muhammadrizo Ogaҳий o'z davrining yetuk tarix navisi sifatida qator kitoblarni yozib qoldirgan. Uning 1844-yilda yozilgan Riyos ud-Davla, ya'ni davlat riyozatlari asari Xiva xoni Alloqulixonga bag'ishlab yozilgan. Riyos ud-Davla asariga nazar tashlar ekanmiz, ushbu asar bugungi kunda O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Sharqshunoslik instituti qo'l yozmalar fondida saqlanib kelinmoqda. Riyos ud-Davla asarida Xorazm, ya'ni Xiva xonligida muhim rol o'ynagan Alloqulixon davri tarixi jo bo'lganligini ko'rishimiz mumkindir. Ya'ni ushbu asarda 1825-yildan 1845-yilgacha bo'lgan voqealar bayon etiladi. Asarga nazar tashlaydigan bo'lsak, asardagi voqealar Alloqulixonning tug'ilganligidan to uning hokimiyatdan ketgungacha bo'lgan davrdagi jarayonlarni o'zida joylaydi. Va asar tarixchilar uchun, bugungi tarixchilar uchun nihoyat darajada qimmatli hisoblanadi. Keling, asardagi voqealarga batafsil to'xtalib o'taylik. Ya'ni Ogaxey o'sha davrda yashagan tarixchi, ya'ni o'zi ko'rgan voqealarni real, ya'ni xolis tarzda yoritadi. Ya'ni Alloqulixonning o'z navbatida mamlakatda hukmronlik davrida qilgan ishlari, davlat boshqaruvidagi ishlari, o'z navbatida
amalga oshirgan bunyodkorlik ishlari haqida ma'lumot keltirib o'tadi. Asar nafaqat Xiva xonligining ichki siyosiy davri haqida qimmatli ma'lumot beruvchi manba hisoblanadi, balki asar tashqi siyosiy jarayonlar haqida ma'lumot beruvchi qimmatli manba hamdir. Olloqulixon bir necha marotaba hukmronligi davrida Buxoro amirligiga qarshi harbiy harakatlarni amalga oshiradi. Muhammadrizo Ogaҳий ana shu Olloqulixonning Buxoro amirligiga qarshi harbiy harakatlarini yoritadi. Bu bilan biz ushbu asar orqali Xiva xonligi va Buxoro amirligi munosabatlari haqida qimmatli ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Tarixchi sifatida yana aytishimiz mumkinki, Olloqulixon davridagi Xuroson va Eron munosabatlari haqida ham ushbu asarda qimmatli ma'lumotlar keltiriladi. Chunonchi Olloqulixon davrida Eron bilan bir necha marotaba aloqalar o'rnatiladi. Yoki bu aloqalar gohida do'stona, gohida dushmanona bo'ladi. Chunonchi Olloqulixonning Xurosonga qilgan harbiy yurishlari ham ushbu asarda joy aylaydi. Undan tashqari ushbu asarda Olloqulixonning turkmanlar bilan bo'lgan munosabatlari va Rossiya imperiyasi bilan amalga oshirgan o'zaro elchilik aloqalari haqida ham ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Asarning ahamiyatli jihati ham xuddi shunda hisoblanadi. Ya'ni Muhammadrizo Ogaҳий ushbu asarda yuqorida aytib o'tganimizdek, Olloqulixon davridagi Xiva xonligining ichki siyosati va o'z navbatida tashqi siyosat haqida qimmatli ma'lumotlar berib o'tadi. Muhammadrizo Ogaҳийning 1846-yilda Xiva xoni Rahimqulixonga bag'ishlab yozgan Zubdat ut-Tavorih asari o'z davridayoq shuhrat qozongan bo'lib, o'sha davr tarixini o'rganishda bugungi kungacha ham muhim manba bo'lib xizmat qilmoqda. Qo'limda esa aynan uning 3-chi tarixiy asari Zubdat ut-Tavorih, ya'ni tarixlarning sarasi, tarixlarning qaymog'i deb tarjima qilinadi. Ushbu asar Rahimqulixonga bag'ishlangan bo'lib, asarda 1842-yildan to 46-yilgacha bo'lgan davr voqealari o'z ichiga oladi. Asar davr jihatdan juda qisqa bo'lsa-da, lekin siyosiy jihatdan juda katta voqealiklarga ega bo'lgan keng qamrovli asar. Chunki aynan bu asarda Rossiya elchisi Danilevskiyning kelishi yoki bo'lmasa Afg'on qabilalaridan bo'lgan Jamshidiylarni Xivaga, Xorazm hududiga ko'chirilishi, Xivon xonligiga ko'chirilishi, Buxoro bilan tinimsiz jangi jadallar tavsifi, shuningdek qo'shni Qoraqalpoq va Qozoq uluslarimdan bo'lgan yozishmalari va yana Qo'qon bilan, aynan Sheralixon bilan bo'lgan, Sheralixonga yordam tariqasida yuborilgan qo'shinlarning tavsifini kuzatishimiz mumkin. Rahimqulixon aytib o'tganimdek, o'sha Olloqulixonning to'ng'ich o'g'li farzandi hisoblangan, Xiva xonlarini navbatdagi xoni bo'lgan va bu asarni boshqa tarixiy asarlardan bitta yaxlit ajratib turadigan tarafi bor. Asarni o'zi varoqlaganingizda ham yoki naqaganingizda ham uni she'rga boyligini kuzatishimiz mumkin. Ya'ni juda Ogaҳийda o'zi bu narsa xos va mos, ya'ni har bitta bezeyini berayotganda she'r bilan bezatish yoki kiritish, lekin boshqa tarixiy asarlarni qiyosiy solishtirib chiqqanimizda aynan Zubdat ut-Tavorihda to'rdan bir qismi she'r ekanligini aniqladik. Ya'ni Firdavs Iqbolda bu 6dan 1 darajasi. Nasr va nazmni qiyosiy solishtirganda Zubdat ut-Tavorihda esa 4dan 1 qismi she'r ekanligini aniqladik. Bu birinchidan o'sha Rahimqulixonga bo'lgan mehr muhabbat tufayli bo'lsa, ikkinchi jihatdan o'sha davriy jihatdan qisqa bo'lib qolgan va u asarni ko'lamdorligini oshirish maqsadida ham she'rlardan ko'p foydalanilgan. Firdavsliq bordan to Zubdat ut-Tavorihgacha bo'lgan asarlarni o'sha 1839 oxiri, ya'ni 1840dan 46-yilgacha 6 yil oralig'ida 3ta tarixiy asarni bitirgan. Buni uchun haqiqatan metin iroda, keng ko'lamdorlik, bilim va tinimsiz mehnat bo'lishi mumkin. Chunki bilamizki, muarixlar yillar davomida o'z asarini poyoniga yetkazadi. Xuddi Alisher Navoiyga Husayn Bayqori qanchalik yaqin bo'lib bir-birini qo'llab-quvvatlagan bo'lsa, Rahimqulixon bilan Muhammadrizo Ogaҳий o'rtasida ham xuddi shunday munosabatlar bor edi. Bu munosabatlarni biz nimada ko'ramiz?
Xususan shu Zubdatu Tovarih asarida Rahim Quluxonni obrazini yaratayotganda Muhammadrizo Ogaxiy aytadiki, hamma shoirlarga, adiblarga mehribon edi va ayniqsa dedi, menga mehribon edi. Misol uchun bir she'rga 2 tilla bersa, menga esa 4 tilla berar edi. Va shu mehribonlik tufayli ham Zubdatu Tovarih, ya'ni bu asarni o'ziga ham ahamiyat beriladigan bo'lsa, nomi tarixlarning qaymog'i deb berilgan. Ya'ni butun mehr muhabbati bilan butun saj san'atini ishlatgan holda shu asarni bitgan. Allomaning shohida iqbol asari Muhammad Rahimxon Soniy davriga bag'ishlangan bo'lib, 1865-1873 yillar voqealarini yozish bilan uzilib qolgan. Asarda faqat Xorazm tarixi emas, Buxoro amirligi va Qo'qon xonlarini Rossiya bilan olib borgan urushlari, bitimlari va uning oqibatlari mukammal ravishda yoritilgan. Shohid iqbol asariga to'xtaladigan bo'lsak, ushbu asarda Ogaxiy 1865-yildan 1872-yilgacha bo'lgan siyosiy voqealar haqida ma'lumot beradi. Ta'kidlab o'tishimiz kerakki, Xiva xonligini 1865-yildan 1910-yillargacha bo'lgan davrda Muhammad Rahimxon II boshqaradi. Aynan Muhammad Rahimxon II davriga bag'ishlanadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Shohid iqbol asari Ogaxiyning bu asari 1865-yilda, ya'ni Muhammad Rahimxon II ning siyosiy hokimiyat tepasiga kelishi davridayoq boshlanadi. Asarga nazar tashlaydigan bo'lsak, asar ikki qismdan iborat. Asarning birinchi qismida Muhammad Rahimxon II ning tavallud ayyomidan, ya'ni tug'ilganligidan to hokimiyat tepasiga kelgungacha 1865-yilgacha bo'lgan davrdagi voqealarga qisman to'xtalib o'tiladi. Bunda asosiy o'rin ko'proq Muhammad Rahimxon II ga qaratiladi. Ogaxiy ushbu asarning, ya'ni Shohid iqbol asarining ikkinchi qismida esa Muhammad Rahimxon II ning 1865-yilda hokimiyat Xiva xonlik taxtini boshiga kiyishi bilanoq boshlagan islohotlardan boshlab to 1872-yilgacha bo'lgan davr tarixini qamrab oladi. Ta'kidlab o'tishimiz kerakki, bu asarni aslida niyat tariqasida, ya'ni niyat qiladiki, Ogaxiy Muhammadrizo Ogaxiy keyingi davrda davrlarni yoritgan holatda kengroq qilish. Lekin 1872-yildan boshlab xastalik natijasida Ogaxiyning ahvoli og'irlashadi va natijada Ogaxiy ushbu davrlarga kelib, asarni yakunlashga majbur bo'ladi. Shu tariqa Shohid iqbol asari 1874-72-yilgacha bo'lgan voqealar bilan yakunlanadi. Ta'kidlab o'tishimiz kerakki, Xiva xonligi Muhammad Rahimxon II hukmronligi davri bilan alohida xarakterlanadigan xonlik hisoblanadi. Sababi Muhammad Rahimxon II boshqa xonlarga nisbatan Xiva xonligida ko'plab ijodiy o'zgarishlarni qilgan xonlardan biri hisoblanadi. Ogaxiy ham o'zining Shohida iqbol asarida ana shu Muhammad Rahimxon II davrida amalga oshirilgan hukmronligining dastlabki davrlaridan boshlab amalga oshirilgan Xiva xonligidagi ichki siyosiy jarayonlar, madaniy o'zgarishlar, ma'naviy o'zgarishlar, iqtisodiy o'zgarishlar haqida ma'lumot keltirib o'tadi. Va bu asar Muhammad Rahimxon II hukmronligining davrining boshlanishi, ya'ni 1800 Xiva xonligining 1865-dan 1872-yillar oralig'idagi tarixini o'rganish uchun muhim tarixiy manba hisoblanadi. 1845-yilda Ogaxiy Miroblik vazifasi bilan safarda yurganda otdan yiqilib oyog'i sinadi. Oradan ko'p vaqt o'tgach, butunlay yura olmay qoladi. Uzoq vaqt xastalikni boshdan kechirishi, yolg'izlik va muhtojlikda yashash shoirning hayotdan erta ko'z yumishiga olib keldi. Ogaxiy xonlikda ulkan o'zgarishlar bo'layotgan bir vaqtda 1874-yilda 65 yoshida vafot etdi. Hali o'rganilgan olimlar qatorida Fathulla aka G'anixo'jayev alohida qayd etib o'tishimiz kerak, chunki Ogaxiy asarlarining tavsifi, ya'ni katalog yaratganlar 1986-yilda nashr bo'lgan va ushbu katalog katta miqdorda nashr bo'lmagan shekilli, hozirgi kunda bu bibliografik noyob asar hisoblanadi. Bu katalogda qayd etilishicha 72 qo'lyozmasi bor edi, lekin so'nggi tadqiqotlarga ko'ra bu qo'lyozmalar soni oshgan, ya'ni hozirgi kunda bu 82 tagacha yetgan.
Тавизал ошқинни 9-та нусхаси, 10-чи нусхаси, 10-та қўлёзма нусхаси, 2-та тошбосма нусхаси, тарихи асарларини 30-та қўлёзма нусхаси ва таржима асарларининг 38-та қўлёзма нусхаси бизга етиб келган. Жамланганда эса, 2-та тошбосма асарни олиб ташлаганда шу 78-та нусхага бориб етар экан. Яъни 82-та эмас, айнан 78-та. Aytib o'tmoqchi bo'lganim, Muhammadrizo Ogaxini o'rganilishi hali ham davom etmoqda. Balkim o'sha chiqmagan 4-ta tarjima asari topilar va shak shubhasiz asarning adibning ilmiy merosi yanada boyiydi. Ya'ni tadqiqotchilar bo'ldi, Ogaxi shunchalik zo'r o'rganilgan ekan, boshqa ish qolmabdi emas. Biz aksincha shu ilm bu sohasini boshida turibmiz. Uni bir okean deb Ummon deb oladigan bo'lsak, Ogaxini ijodini biz faqatgina uni hozir bo'g'oziga kirdik, ya'ni joyida turibmiz. Chunki tarjimonlik mahoratini Najmiddin Komilov o'zlarini kandidatlik ishlarida juda yaxshi tahlil qilib berganlar, lekin ular faqatgina tavsifini qilib berganlar. Biz hali aytib o'tgandek, o'sha sho'ng'imaganmiz. Biz faqatgina borligini bildik, uni ko'lamdorligini his qildik. Shuni ko'lamdorligini to'liq bilishimiz uchun ham uning barcha xoh tarixi, xoh tarjima, xoh devonining qo'lyozmalarini birma-bir solishtirib chiqishimiz kerak. To'g'ri, Zubdat tarixda bu, misol uchun, tarixiy asarlarda Jomi Voqat Sultoniyda, Firdavs Iqbolda, Zubdat tarixda bu ishlar amalga oshirilgan. Ya'ni barcha qo'lyozmalari ilmiy tadqiqot doirasiga tortilgan. Lekin boshqa asarlarichi Hozirgi kunda Muhammadrizo Ogaxini eng ko'p asarlari saqlanadigan joylardan biri bu Toshkent shahridagi O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi Shaxsshunoslik institutining asosiy va shuningdek Hamid Sulaymon fondlari hisoblansa, Rossiya Federatsiyasida bu Rossiya Milliy kutubxonasi va Rossiya Fanlar Akademiyasi Sharq qo'lyozmalari institutida saqlanadi. Shuningdek, Tojikistonning Dushanbe shahrida Sharqshunoslik institutining qo'lyozmalar fondida va yana Turkiya Respublikasining Istanbul universitetining nodir qo'lyozmalar fondida saqlanadi. Bizga ma'lum bo'lgani shu. Lekin aytib o'tgandek, qolgan 4-ta tarixiy, 4-ta tarjima asari balkim boshqa dunyoning boshqa fondlarida ham chiqishi mumkin. Yurtimizda Ogaxining hayot yo'li, ijodi, ilmiy merosini o'rganish 20-chi asrning o'rtalaridan boshlab keng tus oldi. Jumladan Ogaxining 6 asari qo'lyozmasi Abu Rayhon Beruniy nomidagi Sharqshunoslik institutida saqlanmoqda. Sankt-Peterburgda 10-ta, Dushanbe shahrida 8-ta asari qo'lyozmasi mavjud. 1874-yilgacha bo'lgan vaqtining barcha qismini ilmiy ijodga, ya'ni tarjimashunoslikka, tarixshunoslikka bag'ishlaydi. Va mana shu yo'lda ko'plab asarlarni boshqa tillardan o'zbek tiliga tarjima qiladi. O'z navbatida Ogaxi o'zi ko'rgan, bilganlari asosida ko'plab tarixiy asarlarni yaratadi. Shu narsani alohida tarixchi sifatida ta'kidlab o'tish mumkinki, Ogaxi davrichalik, ya'ni Ogaxining yashab o'tgan davrichalik davr bir o'ziga xos davr boshqa bir tarixchilarning hayotida kamdan-kam kuzatiladi. Chunonchi Ogaxi o'z davrida yashab o'tgan boshqa insonlar singari oddiy hayot kechirishi ham mumkin edi, lekin unday yashamasdan aksincha o'z ko'rgan bilganlarini kelajak avlodga muhrlab beradi. Keling, masalani yanada aniqroq tahlil qilaylik. Chunonchi Ogaxi tug'ilib to vafot etgungacha bo'lgan davrda Xivada ko'plab xonlar hukmronlik qiladi. Misol uchun 1805-yildan 1825-yilgacha bo'lgan davrda Xivada Muhammad Rahimxon bir hukmronlik qiladi. 1825-dan 1842-yilgacha bo'lgan davrda esa Alloqulxon hukmronlik qiladi. Undan so'ng 1842-dan 43-dan 46-yillar oralig'ida Rahimqulixon hukmronlik qiladi. Undan so'ng Said Muhammadxon va 1865-dan 1910-yillar oralig'ida esa Xivani Muhammad Rahimxon ikki boshqaradi. Aynan mana shu barcha yuqorida tilga olib o'tilgan xonlar davrida Ogaxi umr guzaronlik qiladi va mana shu
xonlarning amalga oshirgan siyosati, ularning qilgan ishlari, ijodi haqida o'zining asarlarida batafsil ma'lumot berib o'tadi. Ya'ni uning asarlari orqali biz Xiva xonligining 1805-yildan to 1872-yilgacha bo'lgan shonli tarix haqida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Shuni faxr bilan ta'kidlash kerakki, O'zbek xalqining zahmatkash tadqiqotchisi Subutoy Dolimov 1962-yilda Ogaҳийнинг ҳаёти ва ижодий фаъолияти мавзусида номзодлик диссертатсиясини ҳимоя қилди ва ижодининг маҳсулдорлиги ҳамда асарларининг бадий гўзаллиги нуқтаи назардан Ogaҳий ўзбек адабиётининг энг забардаст вакилларидан бири деган илмий хулосага келган эди. Серқира ижодкор бўлганларидан кейин Муҳаммадризо Огаҳийни ҳам таржимонли, ҳам филологли, ҳам шахсшиносли, ҳам тарихчили, ҳам адабиётшиносли ўрганишган. Ҳамма устозларни балким номма-ном эслаб, санаб ўтмаслиги мумкин, лекин биринчи навбатда шу Субутой Долимов, Ғулом Каримов, тарихшиносли нуқтаи назардан Қомдиннинг Муниров ёки Юрий Брегелли, Нурёдаки Тошифларни санаб ўтишимиз керак. Адабий жиҳатдан эса Нурбой Жабборов, Нусратхожа Жумаходжаев ва Шохид Иқбол муҳаррири, яъни ношири Нафас Шодмонов. Шунингдек Шодмон Вохидов ёки бўлмаса Иқболой Аддизовани. Шу бир қанча тадқиқотчиларни санаб ўтишимиз мумкин ва қувонарли ҳоли алоҳида таъкидлаш керакки, 2019-йилда Вазирлар Маҳкамасининг махсус қарори билан Муҳаммадризо Огаҳий номидаги шу президентимиз ташаббуси билан Муҳаммадризо Огаҳий номидаги ижод мактаби очилди. Ҳозирги кунда шу Қиёт қишлоғида жойлашган ва у ерда ҳақиқатан ҳам шеъриятга, умуман тилга, филологияга, адабиётга истидоди бор ёшлар, ўқувчилар ўқитилмоқда. Ва ҳозирги кунда шу Муҳаммадризо Огаҳийни 10 томлик китоби нашр бўлди. Умумий ҳисобда бу 20 том бўлиб чиқиши керак, 20 жилд бўлиб чиқиши керак. Шу машаққатни ўз елкаларига олган Абдуллака Ўразбоев алоҳида қайд этиб ўтиш керак. Чунки Абдуллака томонидан жуда катта иш қилинди. Худди Муҳаммадризо Огаҳий тинимсиз меҳнат қилганларидек устозни, яъни шу адибни меросини hozirgi avlodga yetkazishga bo'lgan xizmatlarida Abdullaka O'rozboyevni alohida qayd etib o'tish kerak. Abdullaka Riyozud Davlan alohida chiqardilar, ya'ni tabdilini o'zbek kirill alifbosiga tabdilini alohida nashr qildilar. Shuningdek 10 tomlik nashrda ham 10 tomlik saylanmada ham bosh muharrir sifatida ko'p jonbozlik ko'rsatdilar. Xulosa qilib aytganda, Muhammadrizo Ogaҳий o'z davri fanlarining yetuk bilimdoni, xolis tarixchi, mahoratli tarjimon va hassos shoir sifatida tarixda ulkan nom qoldirdi. Uning boy ilmiy merosini yanada chuqur o'rganish va tadqiq etish bugungi yosh avlodlar zimmasidagi ulkan vazifalardan biridir.